Salam aleykum hurmatli yurtdoshlar, sizlar bilan yana doktor Mir Sodiqov va bugungi ko'rsatuvda korona yoki COVID-19 ga qarshi chiqayotgan vaksina haqida gaplashamiz. Bu vaksinani boshqa vaksinalarga qaraganda ajratib turadigan holati va foyda va antitanalarni qanchalik foydali ishlab chiqarish haqida gaplashamiz. Buni tushunish uchun ozgina virus haqida gapirib o'tamiz. Virus tanaga tushgandan keyin qanaqa holatlarni yo'qoladi va qanaqa qilib rivojlanishni boshlaydi. Virus tanaga tushgandan keyin hujayraga joylashadi. Hujayrada o'zini informatsiyasini joylab turib, hujayraning energiyasini ishlatib turib, virus ishlab chiqarishni boshlaydi. Virus ko'payadi va oxir-oqibat pnevmoniyaga olib kelishi mumkin. Virus hujayraga tushgandan keyin va ko'payishni boshlagandan keyin tanamizga reaksiya qiladi. Antitanachalar ishlab chiqarishni boshlaydi. O'zini jangchilarni ishlab chiqarishni boshlaydi. Virusga kurashish, virusga qarshi kurashish uchun. Endi vaksina shu paytgacha qilingan vaksinalar boshqa viruslarga yoki boshqa bakteriyalarga qilingan vaksinalar virus qismini yoki bakteriyaning qismini olib turib vaksina sifatida yuborilardi va tanamizga antitanachalar chiqarib, shu virus kelguncha, virus tanamizga tushguncha, virus bilan uchrashgunimizcha tanamizni tayyorlab qo'yardi antitanachalar bilan. Endi hozirgi COVID-ga qarshi chiqayotgan vaksina virusning qismlari emas, virusning ustidagi oqsil ishlab chiqaradigan informatsiyasini tashkil qiladi. Ya'ni o'sha informatsiyani tanamizga yuborishadi. U informatsiya hujayraga kirib, virusni oqsillarini ishlab chiqaradi faqat. Shu oqsillarga qarshi tanamizni antitanachalar ishlab chiqaradi. Chunki tanamiz buni virus deb o'ylaydi. Va o'sha antitanachalar ishlab chiqargandan keyin tanamiz virusga qarshi tayyor bo'ladi. COVID virusi tanaga kirgandan keyin samarali kurashadi virusga qarshi. Bu COVID-ga qarshi chiqayotgan vaksina Yevropa va Amerikada chiqayotgan vaksina 95% samarali deyishyapti, lekin hozir hech kim buni aniq aytolmaydi. Vaqt o'tish kerak, yana antitanachalar qismini qon olib tekshirish kerak, qanchalik ko'paygan yoki qanchalik samarali bo'lgan bu vaksina. O'shaning uchun birinchi shu kutish kerak. Qanchadir odam vaksinani olib turib, keyin yana 1-2 oydan keyin tekshirish kerak antitanachalar qismini. Savollaringiz bo'lsa kommentariyada yozinglar. Sog' bo'linglar va o'zingizni saqlanglar. Xayr.